Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, Gilamlar 300 do'koni obunachilari. Bugun sizlar uchun yana ham do'konimizga toza tovarlarni olib keldik. Shular haqida bir qator yoyib ko'rsatib, oylik to'lovlarni ham hisoblab beramiz. Videoni boshlamasdan oldin обязательно like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar uchun foydali, manfaatli videolarni ko'rsatib boraveramiz, xudo xohlasa. Ko'pchilik manzil so'rab turibdi. Manzillarimiz Urganch shahrida, eski mashin bozori yanida. Ekranda telefon nomerlarini yozib qoldiraman. Bemalol adres bo'yicha so'rab kelaverasizlar, xudo xohlasa. Ko'p so'zlab o'tiribmiz, videoni boshlaymiz esa. Videolarni boshlaymiz esa, xudo xohlasa, sizlar uchun eng arzondan boshlayveramiz. Toza xo'jaliklar uchun, endi ya to'y ataman deydiganlar uchun, uyni remontdan chiqarganlar uchun zo'r taklifimiz bor sizlar uchun. Bu yerga qaranglar, повтор yana ham olib keldik sizlar uchun, xudo xohlasa. Enini 3 metr, uzunligini 4 metrlik gilam bo'ladi. 1 kvadrat metri 50 ming so'mdan bo'ladi, xudo xohlasa. 12 kvadrat, Umar, to'liq atib yoyib ber. 12 kvadrat xolimiz, kvadrat 50 ming so'm. Ishi durusi 600 ming so'm pul bo'ladi. Do'konimizga kelib turib, bemalol nasiya savdo orqali xarid etib ketsanglar bo'ladi. Eng qiziqlisi, eng zo'ri, bizada ustuna hech qanday ustama foiz degan vajda yo'q. Masalan, 600 ming so'm bo'ldi-ku, 12 oyga bo'laman o'zini, oyina 50 ming so'mdan to'lab turib shu gilamlarimizni xarid etib ketsanglar bo'ladi, xudo xohlasa. В общем, chiroyli, zo'r vazlarimiz. Keyin bunda hozirgi kunda trendda bo'lib turgan ферзаказ moviy цвет laridan ham bir partiya yana ham oldirdik sizlar uchun, повтор. Materiallari zo'r, yana bemalol yuvib siqib ishlataverasizlar, xudo xohlasa. Основной rangi o'zgarmaydi, мусор inglamaydi. Ko'p hollar ya TB cho'p deydi-ku, uningin emas. Buni keyin 3 metra 4 metrlik-ku. Do'konimizga kelib turib, sizlar xohlagan o'lchanda olsanglar bo'ladi. 4 6, 4 7, 4 8, 4 9, 4 10 deysizlarmi? Любой razmerlari bor, xudo xohlasa. Bahosina keladigan bo'lsak, bir kvadrati 100 ming so'mdan qilib qo'ydik sizlar uchun, xudo xohlasa. 3 metra, 4 metr, 12 kvadrat, 1 million 200 ming so'm. Oyina 100 ming so'mdan to'lab shu gilamlarimizni xarid etib ketsanglar bo'ladi. Bu aja qaranglar, shu ko'rib turganlaringizni ochiqroq цвет lari, xudo xohlasa. Yana materiallari zo'r, bo'shqina. Asoy bug'onlarimizdan yuvib siqib ishlataverasizlar. Ustuna ya мусор inglaydigan emas yana. Durustdan qaranglar. Bu g'olimiz kvadrati 100 ming so'm. 15 kvadrat 100 ga ko'paytirasizlar. G'olimizni tan narxi kelib chiqadi. 1 million 500 ming so'm. Shuni o'zini 12 ga bo'lamiz, oyina 125 ming so'mdan to'lab turib olsanglar bo'ladi, xudo xohlasa. Aytganimizdek, do'konimizga kelib turib, hammasini nasiya savdo orqali xarid etib kelsanglar bo'laveradi. Bu ajimizga qaranglar endi, qizilni yaxshi ko'radigan obunachilarimiz uchun qizil цвет i. Enina 3, uzunligini 4 metrlik gilam. Bir kvadrati 120 ming so'mdan qilib qo'yganmiz sizlar uchun. Do'novchi gilam yonidan bir xil, buyonidan bir xil bo'ladi. Обязательно videolarimizga like bosib kelsanglar, sizlar uchun bahosini ham chegirma narxida aytib beramiz. Oyina 120 ming so'mdan to'lab turib shu gilamni olsanglar bo'ladi. Либо era подарка olib borib turib, o'zlarimizga ara klik etib 120 dan o'tirib o'tirsanglar ham bo'laveradi, xudo xohlasa. Ko'pchilikka bahosi arzonroq gilam so'rab turadinglar. Sizlar uchun olib keldik. 80 ming so'm bir kvadrati. 3 metra 4 metrlik 12 kvadrat, 80 ga ko'paytirasiz. 960 ming so'm g'olimizni tan narxi. 960 ni 12 ga bo'lasan. Oyina hisoblasang ham bir где-то bir 70 ming so'm, 75 ming so'mdan tushadi. Sachoqli g'oli. Ne deydi? Kelasan, olasan, ketasan, oyina 70 dan to'lab yuraverasan. Toza xo'jaliklar uchun в общем zo'r, bahosi бюджетный roq sizlar uchun olib keldik, xudo xohlasa. Like bosib, kommentariya o'zlaringizni fikrlaringizni yozib qoldiringlar, xudo xohlasa. Qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. 80 ming so'mlikni 5 ga 3 ham olib keldik, xudo xohlasa. Saçak bor, обязательно. Enine 3, uzunligi 5 metr, 15 kvadrat, 80 ming so'mga ko'paytirasizlar. 1 million 200 ming so'm g'olimizni tan narxi. 1 million 200 ming so'm ham sizda bo'lib-bo'lib to'lasanglar bo'ladi. Oyina 100 ming so'mdan, xudo xohlasa. Kelasizlar, сразу ishlaringizni bitirib beramiz. Assortimentlarimiz ko'p. O'zlaringizni ya didingizday deymi, yog'dayingizga qarab olaverasizlar, xudo xohlasa. Oston endi arzon g'ollarni to'xtatamiz. Sifati zo'r, ko'pchilikka masalan yaxshisini so'raganlar uchun qalinroqlarini o'taveramiz, xudo xohlasa. Enini 3, uzunligini 6 metrlik gilam. 1 kvadrati 200 ming so'm bo'ladi. 18 kvadrat 200 ga ko'paytirasizda, ishi g'olimizni tan narxi kelib chiqadi. 3 million 600 ming so'm pul. Sizlar oldindan to'lovsiz 12 oy davomida 3 million 600 dan bo'lib to'lasang bo'ladi. Oyina 300 ming so'mdan. Любой xo'jalik, любой odam kelib turib bemalol gilamlarimizni xarid etib ketsa bo'ladi, xudo xolasa. Bunda ipak gilamlarimizdan ham bor. Bu aja qaranglar, в общем, dahshat, zo'r, yuvib, siqib ishlataverasizlar, xudo xolasa. Rangini ham o'zgarmaydi, ustuna мусор inglab, ya'ni soat cho'p dingidan g'ol emas. 15 kvadrat. Kvadrati 200 ming so'm. Durustini hisoblasam 3 million so'm g'olimizni tan narxi. 3 milliondan sizda 12 oy davomida bo'lib-bo'lib to'lasanglar bo'ladi. Oylik to'lovi 250 ming so'mdan tushadi, xudo xolasa. Kelasizlar, сразу ishlaringizni bitirib beraveramiz. Assortimentlarimiz dim ko'p. O'zlaringiz ko'rib, tanlab, ko'nglingizdagi deb olaverasizlar, xudo xolasa. Ko'pchilik odamlar high-tech deydi. High-tech so'raganlar uchun ham bundan oldingi videolarimizda kuri high-tech ko'rsatib ko'pmiz. O'tib bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Bu 3 6likni boshqacha dizayni, boshqacha цвет i. Hozirgi kunda ko'pchilik ham qilib turgan feruza moviy цвет gilamlarimizdan ham bor, xudo xolasa. Bu azlarimizdan har bir kvadrati 200 ming so'm, ishi durusi 3 million 600 ming so'm, oyina 300 ming so'mdan to'lab turib, bu gilamlarimizdan bemalol xarid etib ketsang bo'ladi. Do'konimizga kelgandan keyin hech qanday muammo bo'lmaydi. Ko'p odam kafil so'raydi, yana bir balo deydi. Bizada u gap yo'q. Kelasiz, o'zlaringiz bilan kelishamiz, сразу ishlaringizni bitirib beraveramiz, xudo xolasa. Qizilni yaxshi ko'radigan yurtdoshlarimiz uchun qizilni 3 4liki kvadrati 200 ming so'm. 2 million 400 ming so'm. Kelasizlar, xudo xolasa, oyina 200 ming so'mdan to'lab turib bu gilamlarimizdan xarid etib ketsanglar bo'ladi. Bemalol yuvib, siqib ishlataverasizlar. Bu aza qaranglar. Hozirgi kunda ko'pchilik ham ma'qul yoqib turgan feruzakas цвет laridan biri. Bu azlarimizdan ham bemalol oyma-oy bo'lib-bo'lib to'lab yursanglar bo'ladi. Sifatına bo'lsa gap yo'q. Ustuna мусор ham inglamaydi, rangini ham o'zgarmaydi. Ko'p odam, 3-4 odam endi qizil цвет so'ravadi. Xudo xolasa, qizil цвет laridan ham bundan keyin yayib beramiz. Umar, buni yayib ber. Qizil цвет idan ham ko'rsatgin. Dalollara bu azlarimizni zor joylarga tavsiya etamiz. Hozir endi dalollik vaziyat. Ko'pchilikda, masalan, hozir oqtiqlar, cho'liqlar ko'p-ku. Bolalari, masalan, yoshlar uchun qizil цвет ni zo'rini, dahshatini ko'rsatamiz, xudo xolasa. Ko'pchilik qizil цвет so'rab turadi. Sizlar uchun повтор yana ham olib keldik, xudo xolasa. Qizilni ya zo'ri, qalini, yaxshisi, xudo xolasa. Bu azimizga qaranglar, в общем, sifati zo'r. Tovarlar ham yana yaxshi. 250 ming so'm har bir kvadrati. Bulan ham do'konimizga kelib turib, любой o'lchamda olsanglar bo'ladi. 3 4 bu g'olimiz 3 million so'm g'olimizni tan narxi. Oylik to'lovina keladigan bo'lsak 250 dan tushadi. Bunda boshqacha dizaynlar ham bor qizilimizni. Bu aza qaranglar. В общем, zo'r, sifati, yuvib, siqib, tepib, yenchib ishlataverasizlar, xudo xolasa. Ustuna мусор ham inglamaydi, rangini ham o'zgarmaydi. Aslo tovarlari zo'r. Eng zo'r yeri tovari nox bo'ladi. Yana bu yandan ko'rinishini ham bir xato ko'rsatib o'tamiz. Yana. В общем, chiroyli, zo'r. Bu azlarimizdan har bir kvadrati, xudo xolasa, sizlar uchun 250 ming so'mdan ko'pmiz. Uylaringizni enini, bo'yini o'lchab kelasiz. Necha kvadrat ketadigan bo'lsa, uylaringizni enini, bo'yini o'lchab kelasiz. Necha kvadrat ketadigan bo'lsa, hisoblaymiz, сразу beramiz, xudo xolasa. Baholar ham в общем zo'r, chiroyli narxda. Undan tashqari tovarlarni ham aytib o'tamiz, yana XB tovar bo'ladi. Чистый шерсть yana. Nox. Мусор ham inglamaydi, rangini ham o'zgarmaydi hech qilib. Yana bunda boshqacharoq dizaynlar ham bor. Bu ajimiz ham shu 3 metr 4 metrlik kvadrati 250 ming so'm, ishi durusi 3 million so'm, oylik to'lovini keladigan bo'lsa, oyina 250 ming so'mdan to'lab yursanglar bo'laveradi, xudo xolasa. Bunda moviy цвет, feruzakas moviy цвет larini. Gvozdlarimizdan ham bor, assortimentlarimiz ko'p. Bemalol do'konlarimizga kelib turib xarid etib ketsanglar bo'ladi. Bundan tashqari ipaklardan ham assortiment ko'p. Золотистый tushgan, серый tushgan. Dur. Mana cho'kma g'oli. В общем, dahshat. Yuvib, siqib, dapib, yenchib ishlataverasizlar. Синий цвет ko'p odam metrajlarini so'raydi. Синий цвет lardan ham olib keldik, xudo xohlasa. Undan tashqari do'konimizda aytganimizdek barcha turdagi gilamlarimizni 1 oydan 12 oygacha nasiya savdo orqali xarid etib ketaverasizlar, xudo xohlasa. Asa shu bilan videolarimizni tamomlaymiz. Kommentariya o'zlaringizni fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Videolarimizga like bosib, qo'llab, quvvatlab, obuna bo'lib qo'yish yoddan chiqmasin. Asa.